Oqtepa mol bozorida baraka bo'lgan mollarning narxini bilishga harakat qilamiz, do'stlar. 13. 13 millionga shuni olishamiz, baraka bo'lsin, do'stlar. Alloh rozi bo'lsin. Zo'r. Tovoq qancha bo'ldi? 18 million. Zo'r, Alloh rozi bo'lsin. Tog'a nechidan bo'ldi? 16 ya. 16dan. 16, 16 yarimdan baraka bo'libdi. Zo'r, Alloh rozi bo'lsin. Bozorimizda shunday arzonroq mollarimiz ham bor. Kelib turib bemalol xarid qilsalaringiz bo'ladi. Oqtepa mol bozorida bo'layotgan voqealar. Mol bozorimi? Tog'a qancha bo'ldi shu? 3 million 700. 3 million 700. Zo'r, Alloh rozi bo'lsin. Yurmayman deydi-da. Aka, nechidan bo'ldi? Bunisichi? 16 million 300 kattasi. Zo'r, Alloh rozi bo'lsin. Oh, tovoq qancha bo'ldi? 15 million. 15 million. Zo'r. Alloh barakasini bersin. 15 million. E? Nech pulga nima qilasan sen kanalga kir bo'ldi. Ha, ehtimol qayda edi? Ha, nechidan bo'ldi? 11dan bo'ldi. 11 dan bo'ldi. Endi bola qancha bo'pti? 25 500 zo'r. Alloh rozi bo'lsin, zo'r. Qilayotgan videolarimizga rozi bo'lasizlar. Oh, mana. Katta. Hozir. 70 dan qayta 70 milliondan, ha, boyagi nimamiz. Zo'r. Qancha bo'pti, tog'a? Qancha dedi? 23,5 dedimi? Yo'q, eshitmadim. Yolg'on gapirib qo'ymay videoga olyapman. Rozi bo'lasizlar. Kommentariyani portlatib yubormasin do'stlarimiz. Noto'g'ri gapiryapsan deb. Tog'a qancha bo'ldi shu? 17. 17 million. Zo'r, Alloh rozi bo'lsin, zo'r. Tog'a, tonalar necha puldan bo'ldi? 10 milliondan oldi. 10 milliondan oldik, zo'r. Alloh rozi bo'lsin. Faqat qarzga. Hozir naqd hech narsa yo'q menimcha bu holatda. Zo'r. Bosh 714. Bosh bosh. Tog'a nechidan bo'ldi? Nechidan bo'ldi? 12 million. Plus minus 12 milliondan deyishdi. Rozi bo'lasizlar. Tog'a bu qancha bo'pti? 15. Zo'r, Alloh rozi bo'lsin. Musofirda yurgan do'stlarimiz, hammalaringizga alangalik salom. Assalomu alaykum. Rozi bo'lasizlar qilayotgan mehnatimizga. Tog'a qancha bo'ldi? 13. Zo'r, Alloh rozi bo'lsin. Zo'r. Xunojin ekan, a? Do'stlar, baraka bo'lib olib chiqib ketayotgan narx-navolarni ko'rsatib beryapmiz. Tog'a qancha bo'ldi bu navoslar? Yo'q, eshitmadi, shoshyapti. Bo'lishi mumkin, chunki hamma. Tog'a qancha bo'ldi? 19. 19 million. Zo'r, Alloh rozi bo'lsin. 19 millionga baraka bo'libdi shu navoschamiz. Qancha bo'ldi siz? 14dan 28 14 dan zo'r. Alloh rozi bo'lsin. Tog'a qancha bo'ldi ketmayman degan sigaramiz? Ha, bo'ldi aka, gap yo'q aka. Zo'r, zo'r, Alloh rozi bo'lsin, zo'r. Oqtepada odamni ko'ryapsiz, уже bozor ancha sanjarlashdi. Xudo xohlasa biz ham videolarimizni to'xtatamiz. Ena bola qancha bo'pti? 20 necha ham 26 degandek bo'ldi shekilli. Tog'a, ena bola qancha bo'pti? Tog'a, ena bola qancha bo'pti? 30,5. Zo'r, Alloh rozi bo'lsin. Barakasini bersin. Olganni ham sotgan 30,5. Tog'a, qancha bo'ldi shu? Bilmaydi ekan, zo'r. Alloh rozi. Aka, qancha bo'ldi? 4 60 nechi ham dedi. 67. Uni to'rtovini bir joyda olishda iloji yo'q. 20-25 millionga shu sigirimiz baraka bo'lsin. Zo'r. Jiyan, nechidan bo'ldi bular? Bozor ancha chaqqon. Zo'r, Alloh rozi bo'lsin. Izlagan odamlar bo'lsa, kelib turib bemalol xaridlarni amalga oshirsa bo'ladi. Bozorimiz ancha gavjum. Alloh barakasini bersin bozorni ham. Tog'a, necha pul bo'ldi bular? Tog'a, necha pul bo'ldi? Bunisi 3 million, bunisi Zo'r, 3 millionga 5 million. Aka, nechidan olaringiz? Qaytariz. Alloh bozoringiz, bozorda do'stlar. Bozor. Ena bola qancha bo'ldi, tog'a? 21. 21. Zo'r, Alloh barakasini bersin. 21 millionga ham sigirlarimiz bor. Qiziqqanlar bo'lsa. Tog' qanchadan oldingiz? 15 dan qaytardim. 15 dan qaytdi. Shuni olsangiz 15 milliondan qaytibdi. Tog' qancha bo'lsa ena bola sigir? Necha pul olardingiz? 32. 32, 3 million 200 mingga. 3 million 200 mingga baraka bo'ldi. 3 million 200 mingga baraka bo'ldi. 32 ga. 32 millionga. To есть, uzr. Kalla ham charchab qolyapti bu yerdan bu. Tog' qancha bo'ldi? 21. O'shasi 11 millionga ham bermayapti. Necha pul oldingiz bular? Bira to'xta, bozorchani olsin bitta. Bo nechidan baraka bo'ldi? Eshitmadi shekilli. Zo'r, Alloh rozi bo'lsin. Nimalar mashinasini olmaysizlar yo'q. Yoqmaydi-da odamlarga, kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi. Keyin menga kommentariyada telefon qilib turib, yozib, yuzimni olib tashlang deb juda ko'p iltimos qiladi. Do'stlar, o'shani bo'ldi, ochiq mana. Seni olib tashlamayapman. Zo'r. Do'stlar, xafa bo'lmaysizlar. Har xil inson bor. Kimdir yuzini tushishini xohlaydi, kimdir yuzini tushmasligini xohlaydi. O'sha narsada ko'p nimalarimiz kelib, nyuanslarimiz kelib chiqyapti. Shuning uchun harakat qilyapmiz mollarni olishga. Tog'a, necha pul bo'ldi? Tog'a, necha pul bo'ldi? 26 million 500. 26 million 500. Zo'r, Alloh rozi bo'lsin. Zo'r. Tog'a, qancha bo'ldi? 17. 17 million, zo'r, Alloh rozi bo'lsin. Barakasini bersin Xudoyim. Tog'a, qancha bo'ldi shu? Ha? 15. 15 million, zo'r. Alloh rozi bo'lsin. 15 millionga baraka bo'pti. Tog'a, qancha oldingiz? 15 million so'm. 15 million so'm. Zo'r. Alloh rozi bo'lsin, zo'r. Toychoq 18 million so'm. Zo'r, rahmat. 5 litr suti bor. Zo'r. Aka, necha pul bo'ldi? 11,5. 11,5. To'q qancha bo'ldi sigirimiz? 27dan qaytdi. 27 dan qaytdi. Alloh barakasini bersin. Yo'q. Bozor. Otang bozor, enang bozor deyishadi do'stlar. Rozi bo'lasizlar qilayotgan ishlarimizga. 9 may 2026-yil Oqtepa mol bozorida, ya'ni Samarqand viloyati Bulung'ur tuman Oqtepa mol bozorida bo'layotgan voqealar. To'q qancha bo'ldi? Ha? Necha pul bo'ldi? Qayerda bu? Nechidan? 15 million 300 15 million, ha. Hop, zo'r. Assalomu alaykum. To'q qancha bo'ldi? 16,5 zo'r. Alloh rozi bo'lsin, zo'r. Rahmat. Ancha bizga ham tushunib qolgan insonlar bor ekan. Bo'p, zo'r, rahmat. Aka qancha bo'ldi mana shu? 30 million. Bo'la nechidan bo'ldi? Nato bo'la. Aytmasangiz ketmaydi bu mollaringiz menga. Tog'i nechidan bo'ldi? Qaytdi. Bozor. Tog'i qancha bo'lsa yana bo'la? 19dan qaytdi. Tog'i qancha bo'ldi? Tog'i qancha bo'ldi shu? Necha pul bo'ldi? 13. Navos qancha bo'ldi? 22. Tog'i bu navos qancha bo'ldi? 252 zo'r. Oqtepa chorva. Bu yerda narx bilib bo'lmaydi, do'stlar. Bo'layotgan voqealarni videoga olib chiqarib berishga harakat qilyapmiz.